Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qalbni o'rtaydigan hayotiy hikoya. Qalmish, qidirmish. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Sizga har bir qilgan qilmishingiz javobi albatta o'zingizga qaytajagini hayotim misolida so'zlab bermoqchiman. 80 yoshga kirgunimcha birorta gunohim va savobim uning e'tibordan chetda qolmaganini his qildim. Isbot sifatida vahshiyona qotillik qilganimni aytib beraman. 65 yil o'tsa-da u kunlarni bir lahza ham esdan chiqarganim yo'q. Bu o'y meni hanuz ta'qib etadi. Jazosini 65 yildan beri o'tayman. Oliygohni bitirib 22 yoshimda turmushga chiqdim. Tez orada qiz farzandli bo'ldim. Ammo men bolaga mehr qo'ymadim. Uning halovatimni buzishi, yig'lab asabimga tegishi toqat qila olmas edim. Ayniqsa uni emizishni sira tasavvur qila olmas edim. U menga talpinardi. Men esa chaqalog'im ochiqqanidan tinimsiz yig'lardi. Qaynonam va turmush o'rtog'imning bolani emizdingmi? Nega buncha yig'layapti deyishlariga javoban, ha, emizdim. O'zidan o'zi yig'layapti deb ovozini ular eshitmasligi uchun eshik derazalarini yopib, hatto og'zini ham bir-bir qo'lim bilan berkitib, nafasini qaytarardim. Yig'lay-yig'lay holdan toygan chaqaloq charchoqning zo'ridan och bo'lsa-da uxlab qolardi. Bir parcha go'sht bo'lishiga qaramay ochlikdan qiynalib, istirob chekishiga e'tiborsiz va rahimsiz bo'ldim. Och qoldirganim evaziga bola tug'ilganining 3-chi kuni azoblanib, jon taslim qildi. Bu gunohimni hech kim bilmadi. Yillar o'tib ketma-ket 3 o'g'illik bo'ldim. Turmush o'rtog'im 35 yoshda olamdan o'tdi. Uchala o'g'limga bor mehrimni berib katta qildim. Ammo farzandlarim bemehr va shafqatsiz bo'lib ulg'aydi. 50 yoshimda xotini o'lgan bir qassobga 2-chi bor turmushga chiqdim. U yaxshi fe'lli odam edi. 5 yillik turmushimizdan so'ng qazo qildi. Nailojlikdan katta o'g'limning uyiga bordim. Bir vaqtlar jajji qizalog'imni qanday och qoldirgan bo'lsam, meni ham bolalarim shunday och qoldirdi. Kelinlarimning munosabati esa o'g'illarimdan ham o'tib tushardi. 80 yoshdan oshgan kampir bo'lsam, bir ishni evidan chiqmasdim. Hatto o'g'lim ayovsiz kaltaklardi ham. Opam rahmatlikning kelini meni ko'rishga kelib, sizni o'zim bilan olib ketaman deb qoldi. Chunki o'g'lim meni molxonaga ko'chirib qo'ygan edi. U meni yuvib, darab, issiq-issiq ovqat bilan tanamni quvvatga keltirdi. Uyimning to'ri sizniki. Hijolat bo'lmang degan sari ko'zimdan yosh duv-duv to'kilardi. Opam o'lguncha men o'lsam bo'lmasmidi derdim. Kelin poshoning menga rahmi kelib, ko'ziga hatto yosh kelgandi. Men shu munosabatlarga loyiqmanmi deb dilimning chetida menga tinchlik bermayotgan sirimni ochdim. Men qotilman. Agar o'sha qizimni o'ldirmaganimda, hozir sizni yoshingizda bo'lib, menga mehr ko'rsatgan bo'larmidi? Uni bir xoplam sutga, ya'ni o'zining haqqi bo'lgan rizqiga zor qilib o'ldirdim. Javobiga o'zim ochlik azobini boshimdan o'tkazdim. Buni birovga aytib shikoyat qilmadim. Negaki bu menga Allohning jazosidir. Ko'p narsalarni kech tushundim. Essiz. Taqdirning ilohiy amrlari, savob ishlarga mukofot va ajri, gunohlarga esa jazosi muqarrarligini bilganimda umrimni bu tarzda o'tkazmagan bo'lardim. Tamam. E'tiboringiz uchun rahmat. Bir ayol Allohning unga bitgan taqdir taqozosi bilan qiziqqon, asabiy, noshud bir insonga turmushga chiqibdi. Aksar kelishmovchiliklari
ayolining tayyorlagan taomlari sababidan kelib chiqar ekan. Ayol erini rozi qilish va unga yoqadigan taomni dasturxonga tortish uchun qo'ldan kelgancha qilgan shuncha sa'y-harakatlarga qaramay eriga birorta taomi xush kelmabdi. Bu ham yetmagandek, har gal ovqatni tatib ko'rganidan so'ng mazasi yomon ekanligini, unga tuz va ziravorlar yetishmayotganini aytib baqirar. Ayol esa ovqat shirinligini va hammasi maromida ekanligini aytib, erini ishontirishga urinardi. Xuddi shu alfozda eri xotin kun kechirar edilar. Ayol erining o'ziga qarata aytilgan malomat dashnomlariga har qancha bardosh qilmasin, eri o'zi tanigan boshqa ayollarning pishirgan taomlari xotininikidan yaxshi ekanligini aytib, maqtashdan to'xtamasdi. Kunlar o'tib, oxiri er xotinning fe'l-atvoridan, qilmishlaridan zerikdi. Va xotini agar o'zini to'g'irlamasa, boshqasiga uylanishini aytib, qo'rqitib qo'ymoqchi bo'ldi. Aytdi ham. Lekin ayol o'zgarmadi. Eri bir fikrga keldi. Xotiniga go'yoki tez kunda to'y bo'layotganini, boshqa ayolga uylanayotganini aytdi va uyga kelin ko'ylak olib kelib, xonasiga qo'yib qo'ydi. Ayoliga bu hiylasi ta'sir qilishini, natijada o'zini to'g'irlashini kutgandi. Eri aytgan xayoliy to'y kuni kelganda, ayol ko'ylak turgan xonaga kirib, uning o'ramiga bir varoq qog'oz solib qo'ydi. Ketishgach, eri xonaga kirdi va ko'ylakni egasiga qaytarib berish uchun olgandi hamki varoqqa ko'zi tushdi. Uni ochib o'qidi va shok holatiga tushdi. Hatto quyidagi so'zlar bor edi. Singlim, sizlarni turmush qurishingizning sababi faqatgina pishirgan ovqatlarimga tuz va ziravorlar solmasligim. Suyukli umr yo'ldoshim kasal. Lekin u vahimaga tushmasligi, kasalligidan parishon bo'lmasligi uchun erimdan berkitdim. O'zini kasalvand his qilib, tushkun bo'lib yurmasligi uchun boshqaga uylanishiga ham rozi bo'lib, chiroyli qabul qildim. Chunki erim qiziqqon odam. O'ziga zarar berib qo'yishidan qo'rqaman. Sizdan yagona iltimosim. Ovqatga tuz va ziravorlar qo'shmang. Hojamga juda zararlidir. Sizga shularni aytib qo'yishni istadim. Ba'zan seni sevadigan insonlar sen tushunmaydigan ishlarni qilishadi. Gohida jahlingni chiqaradilar. Gohida ular senga nisbatan e'tiborsizdek tuyuladi. Lekin aslida ular senga boshqalardan ko'ra eng iltifotli, e'tiborli va jonkuyardirlar. Zero sening manfaating ular uchun hamma narsadan ustun. Hech qachon xulosa chiqarishga shoshilmang. Tamom. E'tiboringiz uchun rahmat. Lobar farzandlarini oyoqqa turg'azish uchun nimalar qilmadi deysiz? To'g'ri, Lobar yolg'iz ayol emas, ammo hamma narsaga o'zi harakat qilishga majbur. Turmush o'rta hech qayerda ishlamaydi. Bahona ish yo'q. Bozorga chiqib arava tortishga yoki mardikorchilik qilib oila boqishga o'zini loyiq ko'rmaydi. 3 bolani yedirish, kiyintirish kerak. Shunday qilib u hamshiralik kasbidan tashqari uyda bo'lgan kunlari ishlash uchun qo'shimcha ish qidira boshladi. Axir hamshiralikdan topgan puli ro'zg'orni bir qismiga zo'rg'a yetardi xolos. Uni ish qidirayotganini eshitgan bir badavlat qo'shnisi uy yumushlariga qarashib yursa, yaxshigina pul to'lashi mumkinligini aytdi. Lobar jon deb rozi bo'ldi. Hafta 3 kun shifoxonada ishlar. Qolgan kunlari esa ertadan kechgacha qo'shnisini uyida bo'lardi. Qo'shnisi rosa boy, badavlat yashardi. Har kuni ziyofat. Bir kuni rosa katta ziyofatdan keyin yig'ishtirib turgan Lobarni oldiga uy bekasi kelib. Biz dam olgani ketyapmiz. Kalitni tashlab ketaman.
siz bemalol yig'ishtirib, keyin quliflab ketarsiz. 2 kundan keyin kelamiz dedi. Xo'p deb javob berdi Lobar. Idishlarni yuvib, joyiga joylashtirar ekan, javonlardagi turli tuman yaltiroq qozonchalarni ko'rib, rosa havas keldi. Qaniydi menda ham hech bo'lmasa bittagina shunaqa chiroyli qozonchim bo'lsa deb orzu qildi-yu, ko'z oldiga o'zini eski, qiyshayib ketgan qozoni ko'z oldiga keltirib, xo'rligi keldi. Bittasini olsam nima qilarkina? Axir bu yerda son sanoqsiz-ku bunaqa idishlar. Qo'shnim qayerdan ham bilib o'tiribdi. Biznikiga hech qachon mehmonga kirmaydi-ku. Bitta qozonchani qo'liga oldi. Eshiklarni quliflab, uyi tomon shoshlar ekan. Yuragi qinidan chiqqudek urib, nafas olishlari ham qiyinlashib borardi. Yo'q. O'g'irlik qilish yaxshi emas. Ey xudo, nimalar qilyapman? Yarim yo'lda to'xtadi-yu, ortiga qaytdi. Qozonchani joyiga qo'yib, biroz yengil bo'lgandek bo'ldi. Va egri yo'ldan qaytgani uchun xotirjam, vijdon bilan uyiga qaytdi. Oradan bir hafta o'tdi. Bugun Lobarni tug'ilgan kuni. Qo'shnisizningiga uy yig'ishtirish uchun chiqishi kerak. Endi chiqishga tayyorgarlik ko'rayotgan ham ediki, eshik taqillab qoldi. Eshikni ochsa, qo'shnisi turibdi. Yaxshimisiz, Lobarxon? Voy, assalomu alaykum. Keling, keling, ichkariga kiring. Yo'q, rahmat. Vaqtim yo'qroq. Kecha bolalaringizdan bugun tug'ilgan kuningiz ekanligini eshitgandim. Bugun yig'ishtirgani chiqmay qo'yavering. Bolalaringiz bilan tug'ilgan kuningizni nishonlang. Aytgancha, mana bu bizdan sizga sovg'a. U shunday deb bir qutini uzatdi. Voy, rahmat. Umringizdan baraka toping. Bekor ovora bo'libsiz-da. Uyalib sovg'ani oldi Lobar. Qo'shnisi ketdi. Lobar sovg'ani ko'tarib uyiga kirar ekan, o'sha kunga qilig'i esiga tushib, vijdoni yana bir bor jizillab ketdi. Qanday yaxshi insonlar. Mana shu insonlarni uyidan o'g'irlik qilmoqchi bo'ldimmi? Qanday qilib bu darajagacha bordim? Axir birovni haqqidan qo'rqadigan ayol edim-ku. Balki yo'qchilik meni shu kuyga soldimikan? Yo'q. Bu ish uchun o'zimni hech qachon kechirmasam kerak. Xayriyat. Vaqtida u niyatimdan qaytdim. Baribir o'g'irlikning niyati ham harom. Ichkariga kirib qutini asta ochdi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, qutida chiroyli qozoncha turardi. Xuddi tunov kuni o'g'irlamoqchi bo'lgan qozonchasiga o'xshash qozoncha. Ko'ziga yosh kelib, Allohga shukr deb yig'lab yubordi. Unga sovg emas, hayotni ajab tavur hikmati qattiq ta'sir qilgandi. Shu payt rahmatli buvisini har doim takrorlaydigan bir gap esiga tushdi. Alloh nasiba beradi. Uni halol yoki harom qilib olish insonni o'ziga bog'liq. Tamom. Xulosa o'zingizdan. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.